अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين बदरी साहबा के वाक़यात का या उनकी जिंदगी के पहलुओं का सिलसिला चल रहा है। आज भी इस सिलसिले में Badr jangida qatnashgan sahobalar siyratlarini zikr etib kelmoqdaman. Bugun ham bu mavzuga tegishli ba'zi sahobalarni zikr etaman. Hazrat Xoli ibn Abi Xoli Badr jangida qatnashgan sahobalardan biri bo'lgan. Hazrat Xoli Badr, Uhud va bundan tashqari barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Tarixchilar Abu Mashar va Muhammad ibn Umar deydilar. Hazrat Xoli Badr g'azotida o'z o'g'li bilan ishtirok etgan. Biroq ular uning o'g'lining nomini yozmaganlar. Muhammad ibn Ishoq deydi. Xoli o'z birodari Malik ibn Abi Xoli bilan birga Badr g'azotida ishtirok etgan. Yana bir tarix manbasiga ko'ra Badr g'azotida Hazrat Xoli hamda uning ikki birodari Hazrat Halol ibn Abi Xoli va Hazrat Abdullah ibn Abi Xoli ham ishtirok etganlar. Hazrat Xoli Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu xalifaligi davrida vafot etgan. Ikkinchi sahoba Hazrat Rafi ibn Mualladir. Hazrat Rafi ibn Mualla Khazraj qabilasining Banu Habib shohidan edi. Onasining nomi Adam binti Auf edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Rafi va Hazrat Safvan ibn Bayzo o'rtasida birodarchilikni o'rnatgan edilar. Bu ikkala sahoba Badr g'azotida ishtirok etishgan. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra ikkalasi Badr g'azotida shahid bo'lgan. Yana bir rivoyatga ko'ra Hazrat Safvan ibn Bayzo Badr g'azotida ishtirok etmagan. Musa ibn Uqbaning rivoyatiga ko'ra Hazrat Rafi va uning birodari Halol ibn Mualla ikkalasi Badr g'azotida ishtirok etishgan. Hazrat Rafini Ikrima ibn Abu Jahl Badr g'azotida shahid etgan. Yana bir sahoba Hazrat Zulshamolayn Umayr ibn Abad Amrdir. Uning haqiqiy nomi Umayr, kunniyati esa Abu Muhammad edi. Ibn Hisham deydi. Bu sahoba Zulshamolayn deb atalar edi. Bu uning nomi bo'lmay, balki uning bir laqabi edi. Zira u chap qo'li bilan ko'proq ishlar edi. Yana bir rivoyatga ko'ra u o'zining ikkala qo'li bilan ham ishlay olar edi. Shuning uchun u Zulyadayn deb ham atalar edi.
बू साहबा बनु जोहरा कबीला से बिलान इत्तफाक दाश बोलगन बनु खुजा कबीला से दनी दे हजरत उमैर मक्का दन मदीना का हिजरत खिलब खिलगंदा हजरत साद इबन खैसमानिंग उयदा इस्तकामत खिल दे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उने यजीद इबन हारिस बिलान बिरादर तुतिंतर देलार बू इक्कला सहाबा बदर गज़ात दा शहीद बोलशते उने बदर गज़ात दा उसामा जश्मी शहीद एतकानी दे शहीद बोलगन पायते दा ऊ उत्तस याशदा दे तबकातुल कुबरा दा उने शहीद एतकन किशनेंग नाम अबू उसामा जश्मी से फरदा उचराई दे यनबिर सहाबा हजरत राफे इबन यजीदी दे बिर रिवायत दा उनेंग नाम राफे इबन जायद से फतदा हम उचराई दे हजरत राफे इबन यजीद अंसारी लार्निंग औस कबीला से दागे बनु ज़हूर इबन अब्दुल अशहल आयला से दनी दे हजरत राफे ने आना से अकरब बिनते मुआज मशहूर सहाबा हजरत साद इबन मुआज ने सिंगल से दे हजरत राफे ने उसायद व अब्दुल रहमान नाम ले इक्के ओगल बोलगन उलार इक्कला से आना से नाम अकरब बिनते सलाम आई दे हजरत राफे बदर हमदा ओहद गज़ात दा इश्तराक एतगन बिर रिवायत का खोरा ऊ बदर गज़ात खुने सईद इबन जायद ने थुया से मिनगन हजरत राफे ओहद गज़ात दा शहीद बोलगन याना बिर सहाबा हजरत ज़ुकवान इबन अबद कैसी दे उन्हें कुनियत अबू सुबूह दे हजरत ज़ुकवान अंसारी लार्निंग खजरज कबीला से दागे बनु जुरैक आयला से दनी दे ऊ ब्रिंचे व इखिंचे आकाबा बायत दा हम इश्तराक एतगन उन्हें जिक्र का लायक जहत शू के ऊ मदीना दा हिजरत खिलब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर लारेगा मक्का का बोरगन ओशा पायता पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हनूज मक्का दे दिलार बू सहाबा अंसारी मुहाजिर दे बाथा लारी दे ऊ बदर हमदा उहद गज़ात दा इश्तराक एथब उहद गज़ात दा शहीद बोल दे उने अबू हकम इबन अखनस शहीद एत्ते हजरत ज़ुकवान इबन अबद कैस अंसारी मुहाजिर दे बाथा लारी दे अल्लामा इबन साद तबकातुल कुबरा दा दे दे मुसलमान लार मदीना का हिजरत खिलगन लारे दा कुरैशी लार खत खफा बोलगन लार यगत लार हिजरत खिलब खितब खोलगनी दे लार अंसारी लार निंग बिरगुरूह इखिंचे आकबा बैत दा बैत खलिशगानी दे शोंदन सोंग उलार मदीना का खैतब खेत लार 10 लब के मुहाजिर लार कुबा का ये तब बोरगन लारे दा बू अंसारी लार पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर लारेगा मक्का का बोर दिलार ऊज़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा लारे बिलान मदीना का हिजरत खिलब खेल दिलार शूने गुचोन बू सहाबा लार अंसारी मुहाजिर सहाबा लार दे माथा लारी दे बू सहाबा लार इच्छदा हजरत ज़ुकवान अबद कैस हजरत उक़बा इबन वहब हजरत अब्बास इबन उबादा व हजरत ज़ियाद इबन लबीद बारी दे शोंदन सोंग पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर हजरत अली सुनाव का दोष खेलगन लार थुतखुन लिखदा बोलगन लार खस्ता बोलगन लार खुश से व ज़ईफ किशे लारदन थाश करे बारछा मुसलमान लार मदीना का हिजरत खिलब खेते लार सुहैल इबन अबी सालेह रिवायत खिलब शोंदे दे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उहुद उचुन चक्कन लारे दा बेरथामान का इशारा खिलब सहाबा लार का खरब बूथामान का खिम्बोरा दे देव सोरा दे लार बनी जुरैक लारदन बेर सहाबा हजरत ज़ुकवान इबन अबद कैस ओरनेदान थुरब या रसूल अल्लाह मिन बोरा मन दी दे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्दन सिज खिम सिज देव सोरा दे लार हजरत ज़ुकवान दी दे मिन ज़ुकवान इबन अबद कैस मन पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उंगा उतरब औलशूचुन इशारा खिल दिलार पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बूगा पलार ने उच्च मारातबा थकर अल्लाह दिलार सोंगरा ऊज़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी दिलार फलां फलां जाएगा बोरिंग लार शुंदा हजरत ज़ुकवान इबन अबद कैस दी दे या रसूल अल्लाह अलबत्ता मिन गिना ऊ जाई लार का बोरा मन
payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar, kimda kim ertaga jannat maysalari ustida yuradigan kishini ko'rmoqchi bo'lsa, u bu kishiga qarab olsin. Shundan so'ng Hazrat Zuqvon o'z oila a'zolari bilan xayrlasha boshladi. Uning zavjalari hamda qizlari unga, siz bizni qoldirib ketmoqdasiz deganda, u o'z etagini tortib, ulardan biroz uzoqlashib, ularga qarab shunday dedi: endi qiyomat kuni uchrashamiz. Shundan so'ng u Uhud g'azotida shahid bo'ldi. Uhud g'azoti kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalardan birontangizda Zuqvon ibn Abd Qays borasida xabaringiz bormi deb so'radilar. Hazrat Ali radhiyallohu ta'ala anhu dedi: "Ya Rasululloh, men bir otliqni ko'rganman. U Zuqvonni quvayotgan edi. Hattoki u unga yaqinlashib shunday dedi: agar bugun sen tirik qolsang, unda men qutulmayman." U piyoda ketayotgan Hazrat Zuqvonga hujum qilib, uni shahid etdi. U Hazrat Zuqvonga men ibn ilojman deya ayta turib, Hazrat Zuqvonga qilich bilan tashlanayotgan edi. Hazrat Ali davom etib deydilar: men unga hujum qilib, uning oyog'iga qilich urib, oyog'ini sonidan kesib tashladim. So'ngra uni otdan tushirib qatl etdim. Qarasam u kishi Abul Hakam ibn Ahnas edi. Yana bir sahoba Hazrat Xavod ibn Jubayr Ansori edi. Hazrat Xavod Banu Salibalardan bo'lgan. Hazrat Xavod ibn Jubayr Hazrat Abdullah ibn Jubayrning birodari edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Jubayrni 50 nafar kamonchilar bilan Uhud g'azotida darani qo'riqlash uchun tayinlagan edilar. Hazrat Xavod o'rta bo'yli edi. U kishi 40-hijriy yili 74 yoshda Madinada vafot etdi. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra, u kishi vafot etganda 94 yoshda edi. U kishi sochlarini hino bilan bo'yar edi. Hazrat Xavod ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga Badr jangi uchun yo'lga chiqqan edi. Ammo yo'lda tosh uchi bilan yaralanganidan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni Madinaga qaytarib yubordilar. Biroq payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga o'ljadan ulush ajratdilar va uni ajr mukofotga qo'shdilar. Ya'ni boshqacha aytganda, u Badr g'azotida ishtirok etganlar kabi edi. U Badr, Uhud, Xandaq va boshqa barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga hamroh bo'lgan. Hazrat Xavod rivoyat qilib shunday deydi: biz bir marta payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga Marru Zuhron nomli joyda joylashdik. Men o'z chodirimdan chiqib qarasam, bir necha ayollar gaplashib o'tirishgan edi. Men ularning gapiga qiziqib qoldim. Men chodirimga qaytib kirib, bir to'nni kiyib olgach, ularning yonida yashirincha o'tirib oldim va ayollarning gaplarini eshita boshladim. Shu asnoda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'z chodirlaridan tashqariga chiqdilar. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ko'rib, qo'rqib ketdim. U zot sallallohu alayhi vasallamga mening tuyam qochib ketdi, men uni izlamoqdaman dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir tomonga yura boshladilar. Men u zot sallallohu alayhi vasallam ortlaridan ergashdim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'rab olgan ridolarini menga tutqazib, hojat uchun to'qayzorga kirib ketdilar. Shundan so'ng ular tahorat qilib qaytib keldilar. U zot sallallohu alayhi vasallam soqollaridan suv tomchilari ko'kriklariga tomayotgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hazillashib mendan: "Ey Abdullah, boyagi tuya nima bo'ldi?" deb so'radilar. Zero tuya yo'qolmagan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning gaplarini eshitish uchun behuda o'tirganini sezib olgan edilar. Hazrat Xavod davom etib deydi: qisqasi biz yo'lga chiqdik. So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har safar men bilan uchrashganlarida men bilan salomlashib, "Ey Abdullah, boyagi tuya nima bo'ldi?" deb so'rardilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam men bilan qayta-qayta shunday hazillashganlarida
men Madinada yashirincha istiqomat qila boshladim. Masjid va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davralaridan uzoqda tura boshladim. Bu voqeadan biroz muddat o'tgach masjidga namoz o'qish uchun bordim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham o'z hujralaridan tashqariga chiqib 2 rakat namoz o'qidilar. Men namozni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ketib qolishlari va meni xollik qoldirib ketishlarini kutib namozni cho'zdim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Ey Abu Abdullah, xohlagancha namozni cho'zavering. Men shu yerdaman." Shunda men o'z-o'zimga dedim: Xudo haqqi, bugun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan kechirim so'rab, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qalblarini poklab qo'yaman. Men namozni tugatganimda u zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Ey Abu Abdullah, sizga salomatlik bo'lsin. Tuya yo'qolishi voqeasi nima bo'lgan edi o'zi?" Men dedim: "Sizni haq bilan yuborgan zotga qasamki, men islomni qabul qilganimdan beri tuya qochmagan." Shundan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 3 marotaba Alloh taolo sizga rahim qilsin dedilar. Shundan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga bu haqda hech qachon hech narsa demaganlar. Ya'ni boshqacha aytganda, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mendan yashirmang, men haqiqatni bilaman. Yana shunday o'tirib olib, besabab boshqalarning gaplarini eshitish noto'g'ridir dedilar. Hazrat Havod deydilar: "Men bir marta betob bo'lib qolganimda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni yo'qlab keldilar. Men shifo topganimda u zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Ey Havod, tanangga sog'aydi. Demak siz Alloh taolaga qilgan va'dangizni amalga oshiring." Men Alloh taolaga hech qanday va'da qilmadim dedim. U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Betob bo'lib yotganda ahad qilmaydigan hech bir kasal yo'q. Albatta har bir kasal kishi, ey Alloh taolo, sen menga sog'lik ato etsang, men falon narsani qilaman deb ahad qiladi. Demak, siz Alloh taolaga qanaqa ahad qilgan bo'lsangiz, uni amalga oshiring." Bu bizning barchamiz uchun diqqat e'tiborga loyiq narsadir. Xandaq g'azoti paytida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Banu Qurayzaning ahad buzgani to'g'risida xabar topilgach, bir guruhni ular tomon jo'natdilar. Bu voqea to'g'risida Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib o'z asari Sirat Xotimun Nabiyinda shunday qayd etganlar: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Banu Qurayzaning sotqinligini bilib olgach, dastlab Zubayr ibn al-Avomni 2-3 marotaba vaziyatni bilish uchun yashirincha yubordilar. Shundan so'ng rasmiy turda Aws va Xazraj qabilalarining sardorlari Sa'd ibn Muoz va Sa'd ibn Ubada hamda ba'zi boshqa nufuzli sahobalarni bir delegatsiya etib Banu Qurayza tomon jo'natdilar. Yana ularga ta'kidlab shunday dedilar: agar biron bir tashvishlanarli xabar bo'lsa, qaytib kelgach uni oshkora izohar etmanglar, balki imo ishoradan foydalaninglar, toki odamlarda sirosiymalik paydo bo'lmasin. Ular Banu Qurayza uylariga yetganlarida ularning boshlig'i Qob ibn Asad yoniga bordilar. U baxti qaro kishi ular bilan nihoyat takabburona tarzda uchrashdi. Sa'dayn, ya'ni Sa'd ibn Muoz va Sa'd ibn Ubada tomonidan shartnoma zikr etilganda, u va uning qabilasidagi kishilar qayib ketaveringlar. Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va bizning o'rtamizda hech qanday shartnoma tuzilmagan dedilar. Bu so'zlarni eshitib, sahobalar delegatsiyasi u yerdan turib qaytib keldilar. Sa'd ibn Muoz va Sa'd ibn Ubada payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga hozir bo'lib, yaxshi yo'l bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xabar qildilar. Rivoyatga ko'ra, bu sahobalar jumlasidan Hazrat Havod ibn Jubayr ham bor edi. Yana bir rivoyatda naql qilinishicha, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'z otlarini Hazrat Havodga berib, Banu Qurayza tomon jo'natdilar. Bu otning nomi Janoh edi. Hazrat Havod rivoyat qilib shunday deydi: bir marta biz Hazrat Umar bilan birga haj qilish uchun yo'lga chiqdik. Bu karvonda biz bilan Hazrat Abu Ubayda ibn Jarroh va Hazrat Abdurrahman ibn Avf ham bor edi.
adamlar bizga Zararning she'rlarini aytib bering dedilar. Zarar ibn Xattob Quraysh shoiri edi. U Makka fath etilgan kuni iymon keltirgan edi. Hazrat Umar dedilar, Xavod o she'rlarni aytib bersin. Shunda men o she'rlarimni ayta boshladim. Hattoki tong otdi. Shunda Hazrat Umar bo'ldi, bas qiling, endi tong otdi dedilar. Yana bir sahoba Hazrat Rabiya ibn Aqsim edi. Uning kunyati Abu Yazid edi. Hazrat Rabiya bo'yi pakana va jussali edi. U Asad ibn Xuzayma qabilasidan bo'lgan. Hazrat Rabiya muhojir sahobalardan sanaladi. Madinaga hijrat qilgandan so'ng u ba'zi boshqa sahobalar bilan birga Mubashshir ibn Abdul Munzir uyida istiqomat qildi. Badr g'azotida ishtirok etgan paytida u 30 yoshda edi. Badr g'azoti bilan birga u Uhud, Xandaq, Hudaybiya sulhi va Xaybar g'azotida ishtirok etgan. Xaybar g'azotida ishtirok etib shahid bo'lgan. Uni Haris nomli Yahudi Nuto nomli joyida shahid etgan. Nuto Xaybarda mavjud bo'lgan bir qal'aning nomidir. Shahidlik paytida u 37 yoshda edi. Yana bir sahoba Rifa ibn Amr al-Juhnidir. Uning nomi Vadiya ibn Amr deb ham qayd etilgan. Hazrat Rifa Badr va Uhud g'azotida ishtirok etgan. U kishi Ansorilarning Banu Najjar qabilasi bilan ittifoqdosh edi. Yana bir sahoba Hazrat Zayd ibn Vadiya edi. Hazrat Zayd Ansorilarning Xazraj qabilasidan bo'lgan. U Aqaba bayti, Badr va Uhud g'azotlarida ishtirok etgan. Uhud g'azotida shahid bo'lgan. Hazrat Zaydning onasi Umme Zayd binti Haris edi. Zavjasining nomi esa Zaynab binti Sahal edi. Undan uning 3 farzandi Sa'd ibn Zayd, Amoma va Umme Kulsum tug'ilgan. Uning o'g'li Hazrat Sa'd Hazrat Umar xalifaligi davrida Iroqqa ketib qolib, Aqarquf nomli joyda istiqomat qila boshladi. Aqarquf Iroqning Bag'dod shahriga yaqin bir qishloq edi. Yana bir sahoba Hazrat Rabi ibn Rafi Ansari edi. Uning buvasining nomi to'g'risida ixtilof mavjud. Bir rivoyatga ko'ra nomi Haris va boshqa rivoyatga ko'ra esa Zayd edi. Hazrat Rabi ibn Rafi Banu Ajlondan bo'lgan. U Badr va Uhud g'azotlarida ishtirok etgan. Yana bir sahoba Hazrat Zayd ibn Mazin edi. Uning otasining nomi Mazin ibn Qays edi. Hazrat Zaydning nomi Yazid ibn al-Mazin deb ham qayd etiladi. U Xazraj qabilasidan bo'lgan. Hazrat Zayd Badr va Uhud g'azotlarida ishtirok etgan. Madinaga hijrat qilgan paytda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Zayd va Hazrat Mista ibn Asasa o'rtasida birodarchilikni o'rnatdilar. Uning farzandlari ichida o'g'li Amr va qizi Ramla bor edi. Yana bir sahoba Hazrat Ayoz ibn Zahir edi. Uning kunyati Abu Sa'd edi. Hazrat Ayoz onasining nomi Salma binti Amir edi. U Fahar qabilasidan bo'lgan. Bu sahoba Habashistonga qilingan 2-hijrada ishtirok etgan. U yerdan qaytib kelib Madinaga hijrat qildi. U yerda Kulsum ibn al-Hadim uyida istiqomat qildi. U Badr, Uhud, Xandaq va boshqa barcha g'azotlarda ishtirok etgan. Hazrat Usmon xalifaligi davrida 30-hijriy yili Madinada vafot etdi. Boshqa bir rivoyatga ko'ra u Shomda vafot etgan. Yana bir sahoba Hazrat Rifa ibn Amr Ansoridir. Uning kunyati Abu Valid edi. Hazrat Rifa Banu Auf ibn Xazraj qabilasidan bo'lgan. Onasining nomi Umme Rifa edi. U 70 nafar Ansori bilan 2-Aqaba baytida ishtirok etgan. Bu sahoba Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etgan. Uhud g'azotida shahid bo'ldi. Yana bir sahoba Hazrat Ziyod ibn Amr edi. Hazrat Ziyodni ibn Bashir deb ham atashar edi. Bu sahoba Ansorilar bilan ittifoqdosh edi. Hazrat Ziyod Badr g'azotida ishtirok etgan. Birodari Hazrat Zumra ham Badr g'azotida ishtirok etgan. U Banu Soyda ibn Ka'b qabilasidan bo'lgan. Yana bir rivoyatga ko'ra u Banu Soyda ibn Ka'b ibn al-Xazraj ozod qilgan qul edi. Yana bir sahoba Hazrat Salim ibn Umayr ibn Sobitdir.
Hazrat Salim Ansarilarning Banu Amr ibn Auf qabilasidan edi. U Aqaba baytida ishtirok etgan. Hazrat Salim Badr, Uhud, Xandaq va boshqa barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga sherik bo'lgan. Tabuk g'azoti paytida kambag'al sahobalar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'ldilar. Ular Tabuk g'azotida ishtirok etmoqchi edilar, ammo ulov yo'qligi bois yig'lar edilar. Hazrat Salim ham bu sahobalar jumlasidan edi. Bu 7 nafar kambag'al sahoba payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelishdi. O'sha payt payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Tabuk g'azoti uchun chiqmoqchi edilar. Bu sahobalar bizga ulov bering deb so'randilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sizlarni mindirish uchun menda ulov yo'q dedilar. Bu sahobalar bizda sarflash uchun hech narsa yo'q deya g'am-alam chekib yig'lagan holda qaytib ketdilar. Hazrat Ibn Abbos rivoyat qilib shunday deydi: "Vala alallazina iza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafizu min ad-dammi hazanan Allah yajidu ma yunfiqun." Ya'ni shunday odamlarni ham ayblab bo'lmaydi. Sen ularni jihad uchun biror ot ulovga birga mindirib olishing uchun oldinga keladilar. Shunda sen ularga sizlarni mindirib olish uchun hech narsa topmayman deb javob qilasan. Shunda ular Allohning yo'lida hech narsa sarf qila olmaganlari sabab ko'zlari yoshga to'lgan holda qaytib ketadilar. Bu yuqoridagi oyatda zikr etilgan kishilar ichida Salim ibn Umayr va Salaba ibn Zayd ham bor edi. Ikkinchi xalifa radhiyallohu ta'ala anhu Tavba surasidagi "Vala alallazina iza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafidu min ad-dammi hazana" degan oyatni tafsirlab shunday deydilar: bu oyat o'z mazmuni jihatidan umumiydir, ammo bu yerda qaysi kishilar tomoniga ishora qilingan bo'lsa, ular 7 nafar kambag'al kishilar edi. Ularda jihad uchun chiqishga shijoat bor edi, ammo o'z qalblari istagini amalga oshirish uchun sharoitlar yo'q edi. Bu kishilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga hozir bo'lib, bizga ulov berilsin deb iltimos qildilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam afsuski men sharoitlar yaratib bera olmayman dedilar. Ular qattiq amalim chekib, ko'zlari yoshlandi va bu so'zlarni aytgan holda orqaga qaytib ketdilar. Ular ketganlaridan so'ng rivoyatlar bo'yicha Hazrat Usmon radhiyallohu ta'ala anhu 3 ta va boshqa musulmonlar esa 4 ta tuyani berdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har bir kishiga bittadan tuya berdilar. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu davom etib shunday deydilar: Qur'on bu voqeani shuning uchun aytib bergan, toki bu kambag'al musulmonlarning ixloslarini, boy-badavlat va safarga chiqish sharoitlari bor, ammo yolg'on bahonalar to'qiydigan kishilar bilan solishtirib ko'rsatsin. Ba'zi kishilar bahonalar qilib jangga chiqmagan edilar, ammo bu kambag'al sahobalarning jo'shqinligi umuman o'zgacha edi. U zot radhiyallohu ta'ala anhu yana deydilar: bu oyatdan shu narsa ham ma'lum bo'ladiki, Madinada orqada qolib ketgan kishilarning barchasi ham munofiq emas edi. Balki ular orasida samimiy musulmonlar ham bor edi. Ammo sharoitlari bo'lmagani bois bora olmagan edilar. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu bu oyatning tafsirida yana shunday deydilar: bu kambag'al sahobalarning boshlig'i Abu Musa edi. Undan siz o'sha payt Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan nimani so'ragan edingiz deb so'ralganda u shunday dedi: Xudo haqqi, biz tuya so'ramaganmiz, otlarni ham so'ramaganmiz. Biz faqat bizda oyoq kiyim yo'q, oyoqlarimiz yalang'och, shuncha uzoq yo'lni piyoda bosa olmaymiz.
ayaklarımız cerahatlangandan so'ng biz urusha olmaymiz. Agar bizga faqat oyoq kiyimlar topilsa, biz oyoq kiyimlarni kiyib yugurgan holda o'z birodarlarimiz bilan birga jangda qatnashish uchun yetib boramiz deb aytgan edik. Sahobalar kambag'alligi ahvoli ana shu edi. Ammo bunga qaramay shijoatlari ham ana shunday edi. Hazrat Solim ibn Umayr Hazrat Muaviya davrigacha barhayot bo'lgan. Yana bir sahoba Hazrat Suraqa ibn Ka'bdir. Hazrat Suraqa Banu Najjar qabilasidan bo'lgan. Onasining nomi Umayra bint Nu'man edi. Hazrat Suraqa Badr, Uhud, Xandaq va boshqa barcha g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Hazrat Suraqa ibn Ka'b Hazrat Muaviya davrida vafot etgan. Boshqa bir rivoyatda qayd etilishicha Hazrat Suraqa Yamama jangida shahid bo'lgan. Yana bir sahoba Hazrat Soib ibn Maz'undir. Hazrat Soib ibn Maz'un Hazrat Usmon ibn Maz'unning birodari edi. Bu sahoba Habashistonga dastlabki hijrat qiluvchi muhojirlardan bo'lgan. Hazrat Soib Badr g'azotida ishtirok etish saodatiga ega bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu vaqt g'azoti uchun chiqqanlarida ba'zi rivoyatlarga ko'ra u zot sallallohu alayhi vasallam o'z orqalarida Hazrat Sa'd ibn Muozni va ba'zi rivoyatlarga ko'ra Soib ibn Maz'unni amir etib tayinladilar. Hazrat Soib Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga tijorat qilish sharafiga ham ega bo'lgan. Chunonchi Sunan Abi Davudda rivoyat qilinishicha Hazrat Soib shunday deydi: Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lganimda sahobalar u zot sallallohu alayhi vasallam oldilarida meni maqtay boshlashdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: Men uni sizlarga ko'ra ko'proq bilaman. Men dedim: Sadaqta bi abi va ummi kunta shariki fa ni'ma sharik kunta la tadari va la tumari. Ya'ni ota onam sizga fido bo'lsin. Siz rost gapirdingiz. Siz tijoratda men bilan ishtirok etdingiz. Siz naqadar yaxshi sherik edingiz. U zot sallallohu alayhi vasallam qarshilik ham qilmasdilar, talash tortishuv ham qilmasdilar. Hazrat Mirzo Bashir Ahmad sohib bu voqeani Sirat Xotaman Nabiyinda shunday qayd etganlar: Karvonlar tijorat uchun Makkadan turli hududlarga borishar edi. Junubda Yaman tomon va shimolda Sham tomon muntazam tijorat karvonlari qatnab turishar edi. Bundan tashqari Bahrayn va hokazolarga ham karvon borar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam taxminan bu barcha mamlakatlarga tijorat uchun borganlar. U zot sallallohu alayhi vasallam har safar nihoyat omonat, diyonat, chiroyli uslubda hamda mahorat bilan o'z mas'uliyatlarini ado etdilar. Makkadan kimlar bilan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam muomala qilgan bo'lsalar, ularning barchasi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni maqtar edilar. Soib bir sahoba bo'lgan. U islomni qabul qilganida ba'zi kishilar Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldilarida uni maqtaganlar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: Men uni sizlarga qaraganda ko'proq bilaman dedilar. Shunda Hazrat Soib dedi: Ha, yo Rasululloh, ota-onam sizga fido bo'lsin. Siz bir marta tijoratda menga sherik bo'lgansiz. Siz doimo nihoyatda sof muomala qilar edingiz. Yana bir sahoba Osim ibn Qaysdir. Osim ibn Qays Ansorilar qabilasi Salba ibn Amrdan edi. Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etgan. Yana bir sahoba Hazrat Tufayl ibn Malik ibn Khansadir. Hazrat Tufayl Khazraj qabilasining Banu Ubayd ibn Ali oilasidan edi. Hazrat Tufayl onasining nomi Asma binti Al-Qayn edi. Hazrat Tufayl Aqaba bayti, Badr hamda Uhud g'azotlarida ishtirok etgan. U Adam binti Qurdga uylangan. Undan 2 o'g'il Abdullah hamda Rabi dunyoga kelgan. Yana bir sahoba Hazrat Tufayl ibn Nu'mandir.
Hazrat Tufayl Ansorilarning Xazraj qabilasidan bo'lgan. Onasi Xanso bint Rayob edi. Onasi Hazrat Jabir ibn Abdullohning ammasi bo'lgan. Hazrat Tufaylning bir qizi bo'lgan. Uning nomi Rabi edi. Bu sahoba Aqaba bayti va Badr g'azotida ishtirok etgan. Hazrat Tufayl Uhud g'azotida ham ishtirok etgan. O'sha kuni u 13 joydan yaralangan edi. Hazrat Tufayl Xandaq g'azotida ham ishtirok etib, unda shahidlik darajasiga erishdi. Vahshiy ibn Harab uni shahid etgan edi. Vahshiy keyinchalik payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'llariga iymon keltirgan edi. Vahshiy Alloh taolo mening qo'limdan Hazrat Hamza va Hazrat Tufayl ibn Nu'monga izzat ikrom ato etdi. Ammo meni ular qo'llaridan rasvo qilmadi. Ya'ni kofirlik holatida qatl etilmadim. Navbatdagi sahoba Zahoq ibn Abad Amr deb, u Dinar ibn Najjarlardan bo'lgan. Otasining nomi Abad Amr va onasining nomi Sumayra bint Qays edi. U va uning birodari Hazrat Nu'man ibn Abad Amr Badr va Uhud g'azotida ishtirok etgan. Hazrat Nu'man Uhud g'azotida shahid bo'ldi. Uning 3-birodari Utba ibn Abad Amr Mavna Qudaga voqeasi kuni shahid bo'lgan. Navbatdagi sahoba Zahoq ibn Horisadir. Hazrat Zahoq Ansorilarning Xazraj qabilasidan bo'lgan. Otasining nomi Horisa va onasining nomi Hind bint Malik edi. Hazrat Zahoq roziyallohu taala anhu 70 nafar ansori bilan birga Aqaba baytida ishtirok etdi. U Badr g'azotida ham ishtirok etgan. Uning o'g'lining nomi Yazid edi. U uning zavjasi Amoma bint Murisdan dunyoga kelgan. Yana bir sahoba Hazrat Xalad ibn Suvayd Ansoridir. Hazrat Xalad Xazraj qabilasining Banu Haris oilasidan edi. Onasining nomi Umra bint Sa'd edi. Uning bir o'g'li Hazrat Soib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davralaridan bahramand bo'lgan. Keyinchalik Hazrat Umar uni Yamanga hokim etib tayinlagan. Ikkinchi o'g'lining nomi Hakam ibn Xalad edi. Ikkalasining onasining nomi Layla bint Ubada edi. Hazrat Xalad Aqaba baytida ishtirok etgan. Bu sahoba Badr, Uhud va Xandaq g'azotlarida ishtirok etgan. Banu Qurayza g'azotida Bunana nomli bir Yahudi ayol yuqoridan bir og'ir toshni turtib tashladi. Shunda uning boshi yorilib, u shahid bo'ldi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: Xalod uchun 2 shahidga barobar ajr bor. Keyinchalik payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu ayolni qasos sifatida qatl ettirdilar. Sirat Xotaman Nabiyinda bu voqea quyidagicha qayd etilgan. Bir necha musulmon yigit qal'a devori yonida dam olish uchun o'tirgan edi. Bunana nomli bir Yahudi ayol qal'a tepasidan bir og'ir toshni turtib tashlab, ulardan biri Xalod nomli kishini shahid etdi. Qolgan musulmonlar omon qolishdi. Hazrat Xalodning onasiga uning shahid bo'lgani xabari yetganda, u yuzini o'rab yetib keldi. Unga Xalod shahid etildi va siz yuzingizni o'rab keldingiz deyilganda, u dedi: Xalod esa u mendan ayrildi, ammo men o'z hayomdan ayrilganim yo'q. Ya'ni mening dod voy solishim ham hayo qoyim bo'lgandagina bo'ladi. Hazrat Xalod shahid etilgan voqealarida shu zikr ham uchraydiki, yuqorida zikr etilganidek payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Xalod uchun 2 shahidning ajri bor deb marhamat qildilar. Tafsilotlarda yana ortiqcha shu narsa borki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan nima uchun unga 2 shahidning ajr mukofoti bor deya so'ralganda, u zot sallallohu alayhi vasallam zero uni ahli kitob shahid etgan deb javob berdilar. Keyingi sahoba Hazrat Os ibn Xoli Ansoridir. Uning kunyati Abu Layla edi. Bu sahoba Xazraj qabilasi shohi Banu Salim ibn G'anim ibn Avfdan bo'lgan. Onasining nomi Jamila bint Ubay edi. U Abdullah ibn Ubay ibn Sululning singlisi edi.
uning Qusum nomli bir qizi bo'lgan. U Badr, Uhud, Xandaq va qolgan barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni Hazrat Shuja ibn Vahab al-Asadi bilan birodar tutintirdilar. Hazrat Aus ibn Xoli komillardan sanalar edi. Jahiliyada va islomning dastlabki davrida arabcha yozishni biladigan, mahir kamonchi, suzishni biladigan kishi komil deb atalar edi. Ya'ni bu o'sha narsani bilgan kishi komil deb atalar edi. Bu barcha narsa Hazrat Aus ibn Xolida mavjud edi. Hazrat Nojiya ibn Ajam rivoyat qilib shunday deydi: Hudaybiya paytida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xizmatlarida suv taqchilligidan shikoyat qilinganda, u zot sallallohu alayhi vasallam meni chaqirib, o'z o'qdonlaridan bir o'qni chiqarib menga berdilar. So'ngra quduqning suvidan bir chelak suvni olib keltirishni buyurdilar. Men olib kelganimda u zot sallallohu alayhi vasallam tahorat oldilar. So'ngra suvni og'izda chayqib chelakka purkadilar. Ahvol shu ediki, odamlar qattiq jazirmada edilar. Musulmonlarning faqat bitta qudug'i bor edi. Zero mushriklar Balda nomli joyga ertaroq yetib borib, suv omborlarini o'z tasarruflariga olishgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga bu chelakdagi suvni qurib qolgan quduqqa to'qib yuboring va uning suviga bu o'qni qadib qo'ying dedilar. Demak, men shunday qilib qo'ydim. U zot sallallohu alayhi vasallamni haq bilan yuborgan zotga qasamki, men zo'rg'a yuqoriga chiqib oldim. Ya'ni u yerdan darhol suv otilib chiqqan edi. Suv meni har tomondan qurshab olgan edi. Qozonda suv qaynaganidek, u yerdan suv qaynab chiqayotgan edi. Hattoki suv yuqoriga ko'tarilib, qirg'oqlarga tenglashdi. Kishilar uning qirg'og'idan suvni olar edi. Hattoki bizdan oxirgi kishi ham o'z chanqog'ini bosib oldi. O'sha kuni munofiqlarning bir guruhi suv yonida mavjud edi. Ular ichida Abdullah ibn Ubay ham bor edi. U Hazrat Aus ibn Xolining tog'asi edi. Hazrat Aus ibn Xoli unga shunday dedi: "Ey Abul Habob, sizga halokat bo'lsin. Siz endi o'zingiz ko'rgan mo'jizani tan oling. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haqqoniyligini qabul qiling. Endi ham voz kechishingizga biror bahona bormi?" U dedi: "Men shunga o'xshash ko'p narsalarni ko'rganman." Shunda Hazrat Aus ibn Xoli dedi: "Alloh taolo sizni xor qilsin, o'y fikringizni yo'qqa chiqarsin." Abdullah ibn Ubay payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Ey Abul Habob, siz bugun ko'rgan narsani oldin qachon ko'rgansiz?" Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Abdullah ibn Ubay aytgan so'zlar haqida xabar yetganda, u zot sallallohu alayhi vasallam undan so'raganlar. U dedi: "Men oldin hech ham bunaqasini ko'rmaganman." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Unda siz o'z jiyaningizga nega bunday dedingiz?" Abdullah ibn Ubay astag'firullah dedi. Abdullah ibn Ubayning o'g'li Hazrat Abdullah ibn Abdullah dedi: "Ya Rasululloh, u uchun mag'firat duosini o'qing." Chunonchi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning uchun mag'firat duoni o'qidilar. Hazrat Ali ibn Abdullah ibn Abbos rivoyat qilib shunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam umra qilish uchun Makkaga borishga iroda qilganlarida, u zot sallallohu alayhi vasallam Aus ibn Xoli va Abu Rofini Hazrat Abbosga, u Hazrat Maymunani menga turmaga chiqarib qo'ysin degan xabar berib yubordilar. Yo'lda ular ikkalasining tuyalari yo'qolib qoldi. Ular bir necha kun Robit Jahfadan 10 mil uzoqlikda joylashgan Batan Robiqda to'xtab turdilar. Hattoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham kelib qoldilar. So'ngra ular ikkalasiga tuyalari topilib qoldi. Ular ikkalasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birgalikda Makkaga bordilar. U zot sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abbosga payg'amni yetkazdilar. Hazrat Maymuna o'z ixtiyorini Hazrat Abbosga topshirib qo'ygan edilar.
Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abbos uyiga tashrif buyurdilar. Hazrat Abbos Hazrat Maymunani Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga turmushga berdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot etganlarida Hazrat Aus ibn Xoli Hazrat Ali ibn Abi Talibga shunday dedi: "Men sizga Allohga qasam ichib aytamanki, bizni ham Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xizmat qilish ishiga sherik qilib oling." Chunonchi Hazrat Ali unga ruxsat berib qo'ydi. Bu haqda yana bir boshqa rivoyatda shunday naql qilinadi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot etganlarida u zot sallallohu alayhi vasallam jasadlarini yuvishga iroda qilinganda Ansariylar kelib, "Alloh, Alloh, biz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning onalari qarindoshimiz. Shuning uchun bizdan birontasi u zot sallallohu alayhi vasallam yonlarida bo'lishlari lozim." Ansariylarga, "Sizlar o'zlaringiz qaror chiqarib, bir kishini tayinlab qo'yinglar" dedilar. Ular o'zlaridan Aus ibn Xolini ma'qul ko'rdilar. U ichkariga kirib, u zot sallallohu alayhi vasallam jasadlarini yuvish va dafn etish ishlarida ishtirok etdi. Hazrat Aus baquvvat kishi edi. Shuning uchun u xum idishlarni ko'tarib olib kelar edi va shunday qilib suv tashib turdi. Hazrat Ibn Abbos rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Ali, Hazrat Fazl ibn Abbos, uning birodari Qusam Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ozod qilgan qullari Shukron va Hazrat Aus ibn Xoli qabrga tushib, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jasadlarini lahadga qo'ydilar. Hazrat Aus ibn Xoli rivoyat qilib shunday deydi: Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga hozir bo'lganimda, u zot sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Ey Aus, kimda kim Alloh taolo uchun xokisorlik va kamtarlikni ixtiyor etsa, Alloh taolo uning darajalarini yuksaltiradi. Kimda kim takabburlik qilsa, Alloh taolo uni xor qiladi." Demak, esda saqlashimiz uchun bu nihoyatda muhim saboqdir. Hazrat Aus Hazrat Usmon xalifaligi davrida Madinada vafot etgan. Alloh taolo barcha sahobalarning darajalarini yuksaltiraversin. Alhamdulillah nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر